bilsang <imitabili> kim yig'laydi 99 bob o'z ishingni yaxshi ko'r uzoq va baxtli hayot kechirishning qadimiy sirlaridan biri ishga muhabbatdir sayyoramizning eng baxtli odamlari tarjimai hollarini birlashtirib turadigan jihat bor bu ham bo'lsa ularning o'z ishlarini sidqidildan yaxshi ko'rishlaridir ruhshunos vera jon steyner yuzta ijodkor o'rtasida so'rov o'tkazganida ularning umumiy jihati qilayotgan ishlariga nisbatan qizg'in ishtiyoqlari ekanligini aniqlagan agar ertalabdan kechgacha o'zingizga huzur olib keladigan aqliy tafakkuringizni rivojlantiradigan maroqli yumush bilan band bo'lsangiz bu sizga dunyoning eng yaxshi kurortlariga nisbatan ko'proq quvvat shodlik va g'ayrat baxshiyda etadi hayoti davomida kashfiyotlari uchun fonografdan kunduzgi yoritish lampasiga qadar mikrofondan kinematografiyaga qadar jami bir ming to'qson uchta patent olgan tomas edison o'zining qoyil maqom umri intihosi oldidan shunday degan men hayotim mobaynida biron kun ham ishlamadim bu butkul huzur halovat edi agar siz o'z ishingizni yaxshi ko'rsangiz ertami kechmi ishlash ham kerak emasligini tushunib yetasiz ya'ni ish sevimli mashg'ulotga o'yinga aylanadi soatlar sezdirmasdan o'tib ketaveradi ko'plab romanlar muallifi jeyms michener aytganidek hayot san'atini qo'lga kiritgan odam ish bilan <imitation> o'yin mehnat bilan bo'sh vaqt ong bilan vujud ta'lim bilan dam olish orasiga tafovut qo'ymaydi u nima aslida nima ekanligini ham o'ylab o'tirmaydi u amalga oshirayotgan ishlarda o'zining tasavvuridagi kamollik sari intiladi xolos mayli boshqalar uning ishlayotgani yoki o'ynayotgani haqida xulosa chiqara berishsin. uning nuqtai nazariga ko'ra esa u bir vaqtning o'zida unisi bilan ham bunisi bilan ham band